Bugun o'g'limga ism qo'yamiz. O'g'lim yaram cho'ng bo'lsin, vijdonliq asoratda, elga yaram yigit bo'lsin, yetilib chiqsin jasoratda. Undan so'ng o'g'limga ism qo'yish uchun bir qator jarayonlar ketadi. O'zingizni yaxshi deb g'amlaringizni o'rib boqamsiz? Chorvachi ishqi tushdi, emiz ko'rib boqamsiz? Kattoq. Azaldan yomonlarning yig'irini tatlaymiz. O'g'limga ism qo'yish uchun 1 metr yerdan otlaymiz. Mana. Necha yildan keyin bolam bilan maktablarda o'qiymiz. Birsini bugun so'yib, birsini qurbonlikqa qo'yamiz. Do'stlarim jiroqlardan yiqi ko'chmidi. Birinchi qitim mag'lub bo'ldim, qo'yning bo'yniga tushmidi. Mana. Do'stlarim jiroqlardan yiqinlarga kelamaysiz, qo'ygatgan salmining to'mirga tushganini bilamaysiz. Qandoq tushib qoldi bu yerga? Ha, mana. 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 Elshadni chaqchaqchi deb davron selib yurganman. Mungizga salni yetib tutun tutganni ko'rganman. Mana qo'shqarda yovuldi. Amisa zimimizga otaliqning mas'uliyatini tangdik, qo'shqirimizni elib o'g'lim tarafga mangdik. Ha, tutinglar. Aka, Nima? Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times when I should know. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Make me feel the warmth, make me feel the cold. It's written. O'g'limning ismi Ilfat Ershad bo'lsin. Burkutdek qanot qiqib ko'kda ussin. Rizqiliq barikatlik o'g'lon bo'lib, yaramliq el o'g'li bo'lib zafar qilsin. Yomonning ko'zlaridan neri turib, yaxshilar qatorida qanotlansin. Salomat qo'li ochiq mard o'g'il bo'lib, bir umr el qalbida ching saqlansin. Salomat qo'li ochiq mard o'g'il bo'lib, bir umr el qalbida ching saqlansin. Jiroq yaqindan tabrik so'zi avatgan barcha do'st birodar, aka, hada, urug' tuqqan qarindoshlarga ko'pdan ko'p rahmat. O'g'limning ismi Elfat Ershad bo'lsin. Jafokash ayolimni dunyoda bir tol deymiz. Yanada bo'shishning zokirlari bilan yavash bechorini ol deymiz. Bo'sh shirk sepmagan bekorlik narsa bilan dilnigorni aldaymiz, sadg'an ketayli.